Assalomu alaykum, o'rtolaman. Voqli turganman, u kech istoriyaga chiqqanman, sababi ishlarim bor edi, bo'sha olmadim, shunga sizlar bilan bog'lana olmadim. Ish orada etib o'tib ketdi, kechani bola bilan qizi bitta video ko'rib qoluvdim-da, Instagramda ko'rib qolib, sahranis qilib istoriyaga qo'ydim, prosta yoqqani uchun. Hamma sizmisiz, yuringizmi, anu man bo'lman, birinchidan men ajrashganman, ikkinchidan o qizni boshida ro'moli yo'q. Sizlarga mayli ekanda, agar o'shani men deb o'ylagan bo'lsanglar, u yerda qizni ro'moli yo'q. Men deb o'ylagan bo'lsanglar, qizni ro'moli yo'q. Znaychi, sizlarga ro'molsiz rasm video qo'yishsam ham farqi yo'q. So'kmaysizlar ham, urushmaysizlar ham shunaqa deya. Men bo'lsam bo'ldi. Rahmat. Shunchalik shtobi meni har qanaqa vaziyatda qabul qilar ekansizlar, gap yo'q. Prosta bitta narsaga hayron qolganim, so'rom uchib qoldi. Prosta aytmoqchi bo'lgan narsam, gapirayotgan gapingiz logika ham to'g'ri kelmayapti-da, hech qanaqasiga. Qanaq qilib ro'molsiz turibdi qiz videoda. Lekin sizlar uni men deb o'ylayapsizlar. Qanaq qilib? Men hajobdaman-ku, qanaq qilib nima deydi, ro'molsiz yashayapti bola bilan video qo'yishim mumkin. Mayli, xo'p, charchamanglar, tuzumisizlar, o'zi yaxshimisizlar. Xudo xolasi bugun sizlar bilan gaplashamiz, kuni bilan kech chiqqan bo'lsam ham istoriyaga, no sizlar bilan bo'lishadigan narsalarim juda ham ko'p, chunki bugun to'y kecha rosa ko'p dastavkalar zakaz qilganman, bugun hammasi yetib keldi, sizlar bilan bo'lishmoqchiman.